Assalomu alaykum, akalar. Bugun sizlardan Antiva Flex YouTube kanalimizga xush kelibsizlar, do'stlar. Bugun juda ham xursandman. Mening tug'ilgan kunim. Tabriklash uchun siz faqat obuna va laykni bosishingiz kerak, xolos. Bugungi videoni nomi esa bu Minecraft скачать qilish videosi bo'ladi, do'stlar. Videoni boshlashdan oldin layk va obunani bosib qo'yinglar. Bo'lmasam boshladik. Birinchi bo'lib Telegramga kiramiz va hozir mana bu yerda Artiva Flex, do'stlar, bu YouTube kanalimning Telegram kanalim, do'stlar, obuna bo'lib qo'yish esdan chiqmasin. Do'stlar, mana shuni ustiga bosamiz. Hop. Скачать ni bosamiz, do'stlar. Mana hozir, mana, do'stlar, aytgancha Minecraftimni o'chirib olay, do'stlar. Sizga ko'rsatish uchun скачать ni bosamiz, do'stlar. Yuklab olish. Hozir kutib turing, yuklanyapti. Ungacha gaplashib turamiz, do'stlar. Tug'ilgan kunim bilan tabriklash uchun siz obuna va laykni bosishingiz kerak, xolos, do'stlar. Ko'proq obuna bo'lsa, zo'r bo'ladi, okalar. Shuning uchun albatta videoga layk bosing. Va Telegram kanaliga obuna bo'lish ham esdan chiqmasin. Do'stlar, hozir kutamiz. Kutib turamiz. Hozir, do'stlar. Mana, do'stlar, oradan 1 minut o'tdi. Lekin hali beri tashlamadi, ozgincha qoldi. Do'stlar. Hop, kirdimi? Ko'ramiz hozir. Ozgincha qoldi, kutinglar. Sabr qilish zo'r ish desam bo'ladi. No, bo'ldi, qaranglar. Tugallandi deyapti, qaranglar. O'rnatish sozlamaga kirib, mana bu tugmani yoqasiz. O'rnatishni bosamiz, do'stlar. Ko'rishingiz mumkin, o'rnatilmoqda. Siz ham bemalol skachat qilsangiz bo'ladi. Hozir, do'stlar, kirib olishini kutamiz. Bunga ruxsat albatta berish shart. Uzr, tamom olib qo'ygan. Shuni qilmasangiz bo'lmaydi. Umuman ruxsat bermasangiz tashlab bo'lmaydi. Xo'p, kutamiz. Telefon sal sekinroq. Uzr deb qolaman. Telefon eskiroq, kuchsizroq deganim eski emas, kuchsizroq. Oz kirishini kutamiz. Iltimos, videoga like bosing, akkauntimga obuna bo'ling. Hozir ko'ramiz. Qanaqadir SMS kelibdi. Hop, tezroq. Yo'q, bo'lmayapti, akalar. Hozir kutib turinglar. 1 sekund sabr qilsanglar zo'r bo'lardi. Ha, bo'ldi. Ochish tugmasini bosamiz. Ochish tugmasini bosamiz, do'stlar. Mana Minecraft chiqdi. O'shanga kiramiz. Hop, ko'rishingiz mumkin, kiryapti. Ruxsatni bosamiz. Hozir kirishini ham ko'rsatib beraman, o'ynashini ham sizlarga sal aldamayman. Bilasizlar. Hozir kiryapti, kutib turamiz. Mana mumkin Minecraftga kirdi, do'stlar. Bemalol ishonsanglar bo'ladi. Mana ko'rishingiz mumkin. Xayr, akalar, sog' bo'linglar. Videoga like bosinglar, akkauntimga obuna bo'linglar. Ko'proq videolar chiqarishga harakat qilaman. Bo'pti.